Paxtakor klubi va O'zbekiston milliy terma jamoasi yarim himoyachisi Ikrom Aliboyev faoliyatini xorijda davom ettirish haqida xabar bergandik. Janubiy Koreyaga yetib borib, mahalliy Kanvon klubi bilan shartnoma imzolagan Aliboyev sport yangiliklari dasturi uchun intervyu berdi. Unda futbolchi transfer tafsilotlari, nima uchun aynan Janubiy Koreyani tanlagani va kelajak rejalari haqida ma'lumot berdi. Paxtakorga bular o'zlari birinchi bo'lib chiqishdi. Avvalo birinchi o'zimga chiqishdi desam ham bo'ladi, keyin jamoamga chiqdi. Jamoamga chiqqandan keyin ular kelishdi va kelishgandan keyin men Koreyaga keldim. Shartnoma imzoladim. Bu shartnoma 1+1 ko'rinishda imzolandi. Asosiy sabab bo'lib murabbiy birinchi marta kelganimda Koreyaga u taklif qilgandi. Seulda u bilan ishlagandim. Hozirgi jamoada ham u murabbiy. Unga o'yinlarim ma'qul kelgan shekilli yana taklif bilan chiqdi. Ularda chempionat xuddi bizga o'xshab bahor kuz tizimida o'tkaziladi. O'sha bizga o'xshab mart oyida boshlanadi, adashmasam mart oyida boshlanadi. Jamoaning maqsadi o'sha Chempionlar Ligasiga chiqishni maqsad qilib qo'yapti. Xabaringiz bor, Ikrom Aliboyev 2022-yil Superligada Paxtakor bilan chempion bo'ldi va Osiyo Chempionlar Ligasiga yo'llanma oldi. Kelayotgan mavsumda ham sherlarning maqsadi jiddiy, lekin Aliboyev ketishga qaror qildi. Chempionatlarda ozgina farq bor bizning chempionatga qaraganda. Bu chempionatni kuchliroq degan bo'lardim, ochiqcha qilib aytganda. O'zishimni ham boyisi shu bo'ldi, chunki yo'qda Paxtakor de jamoa chempion jamoani tashlab ketyapman, Chempionlar Ligasini tashlab ketyapman. Lekin chempionat kuchliroq bo'lganligi uchun asosiy sabab o'sha murabbiy bo'ldi. Koreya terma jamoasining jahon chempionatida ko'rsatgan o'yinlari ham bunga yaqqol misol. Guruhdan ham chiqishdi, Portugaliyani ham yutishdi misol uchun. O'zimga keladigan bo'lsak, yana ham yaxshiroq o'ynash kerak, chunki avvalgi o'yinlar bilan nimadir ko'rsatish qiyin deb o'ylayman. Endi undan ham yaxshiroq o'ynab maqsadga erishsa bo'ladi. Orta qolgan mavsum Ikrom Aliboyev O'zbekiston Superligasida 18 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta golli pasni amalga oshirdi. Jamoasining chempion bo'lishiga yordam berdi. Ammo jarohat sabab ba'zi turlarni o'tkazib yuborishga majbur bo'ldi. Sentyabr oyida jarohat olib, yana bir bor operatsiya stoliga yotganimdan keyin chiqdim va bir oyda uje trofkalarga chiqqandim. Lekin boshqa jarohat uning ustiga yana keldi-da, uje boshqa tizamdan va o'shaning uchun oxirgi o'yinlarda maksimum o'yinlarda qatnasha olmadim. 5-10 minut, 20 minut o'ynadim. Xudoga shukr, men hozirgi damda o'sha hammasini tiklab, hozirgi soy tayyorman deb aytolaman bemalol.